Qur'ondagi ba'zi hayratlanarli raqamlar aqlingizni shoshirishga shubha yo'q. Masalan, jannat so'zi Qur'onda 77 marta tilga olingan. Do'zax so'zi ham aynan 77 marta tilga olingan. Oy so'zi 12 marta, kun so'zi 265 marta Qur'onda tilga olingan. Shayton va farishta so'zlari bir xil 88 martadan tilga olingan. Hayot va o'lim so'zlari 145 marta. Dunyo va oxirat so'zlari ham 115 martadan tilga olingan. Qur'onda ayol va erkak so'zlari 23 martadan tilga olingan. Fanda isbotlangan insonda 46 ta xromosoma mavjud va ularning 23 tasi otadan va 23 tasi onadan o'tadi. Quruqlik 13 marta, dengiz 32 marta Qur'onda tilga olingan. Yer yuzida quruqlik va dengizni nisbati 13 ga 32 hisoblanadi. Qanday qilib 23 yil mobaynida nozil qilingan? Oyatlari tartib bilan tushmagan Qur'on shu qadar ko'p hikmatlar, mo'jizalarga ega. Bu inson ishi bo'lishi mumkin emas, balki u ilohiy Qur'ondir.